Xo'p, avvalambor assalomu alaykum o'rtoq turmushda. Men hozir biz bitta arada kakoshindan keyin o'tadigan bir mavzu qolib ketgan ekan, shuni bir video darsiga yozib o'tay. Demak, bu odatda mavzuni nomi kelma mana deb qo'yamiz. Demak, so do I yoki neither do I deb mavzu qo'yib qo'yamiz. Bilasiz, bu juda ko'p uchraydigan mavzulardan biri. Ya'ni odatda tarjimasi men ham yoki u ham, biz ham ma'nosida beriladigan narsa bu. Tarjima shunaqa bo'ladi. Xo'p, endi bu nima? Qarang, birinchi dastlab pozitivdan boshlaymiz. Agar, demak, agar gap, xo'p, birinchi bunday qoida tuzaylik. Mayli, keling, qoida tuzamiz, demak. Xo'p, bu struktura, demak, bu struktura iki kişi ortasındaki, demek ortasındaki sohbet, yani diyalog buladı, yani diyalog sağlanadı, sağlanadı. Mesela çünkü kimdir gapirgan gapga, kim gapirgan gapga, başka şahsning, demek başka şahsning, mesela çünkü men ham yoki u ham degan ma'noda, xo'p, ma'noda javob berish hisoblanadi. Xo'p, hisoblanadi. Demak, birinchi struktura. Misol uchun qarang. Demak, pozitiv. Pozitiv sentences, ya'ni gaplar uchun pozitiv sentences uchun, xo'p, quyidagicha quyidagicha javob beramiz. Mana formulasini yozib beraman hozir. Demak, yaxshilab e'tibor bersanglar, bu juda ham qiyin narsa emas. So bilan qaytarasizlar. Demak, so'dan keyin mana bu yerda positive auxiliary. Auxiliary verb degan yordamchi fe'llar, auxiliary and modal verbs keladi. Ana undan keyin esa bu yerda subject ega keladi. Bu oddigina formulasi. Misol uchun qarang, mana misol beraman hozir. Demak, pozitiv gaplar uchun quyidagicha so bilan yasaladi bu. Mana bu soga e'tibor bering. Men kecha ishga kech keldim desanglar, misol uchun I came late to I came late for work. Misol uchun for work yesterday deysizlar. Endi ko'rib turibsizlar, bu past simple'da, to'g'rimi? Past simple'da bo'lgandan keyin uni yordamchisi did bo'ladi. Agar birinchi odam men ishga kech keldim desa, ikkinchi odam aytadiki, men ham deyish kerak bo'ladi. Misol uchun, men ham bo'lsa, gap pozitivda turibdi, to'g'rimi? So, bu past simple, mana bu came, ko'rib turibsiz, bu came past simple'da turibdi. Past simple'da, demak, yordamchi fe'li bu bilasiz, did bo'ladi, to'g'rimi? So, did, men ham, I. Mana bu birinchi javob. Agar xohlasangiz, misol uchun, biz ham demoqchi bo'lsangiz, so did we, farqi yo'q. Yoki misol uchun aytishingiz mumkinki, bizning do'stlarimiz ham, so yoki boshqalar ham, so did the others. Ko'rib turibsizki, mana bu yerda I, we yoki the others bu subject hisoblanadi mana. Demak, so tushyapti, pozitiv gaplar uchun, bu pozitiv gap. Demak, mana bu did yoki didga o'xshagan narsa, bular pozitiv didn't bo'lishi kerak emas bular. Faqat did bo'lishi kerak va bu yerda ega tushadi. Xohlagan ega tushishi mumkin. Faqat o'sha zamonda signal so'zini qaytarsangiz bo'ldi. Yoki boshqa gap yozib ko'ramiz. Misol uchun aytaylikki, John haven't. Demak, haven't. Demak, finished his essay yet. Uzr, bu inkor gap bo'lib ketibdi. Bizga pozitiv gaplashyapmiz hozir. John have finished his essay. His essay mana oddigina gap bo'lyapti. Demak, dialog bo'lgandan keyin, xo'p, dialog bo'lgandan keyin mana bu yerda endi misol uchun men ham demoqchi bo'lsak, uzr, bu Johndan keyin his keladi. Sal charchamiz. Demak, men ham bo'lsa so bo'ladi-da. Demak, present perfectda yordamchi fe'l has, have yoki has bo'ladi, to'g'rimi? So, misol uchun men ham, so have I. Endi qarang, bu yerda men bo'lganligi uchun yordamchi fe'l have bo'ldi.
ko'rib turibsiz. Agar misol uchun Jasur ham demoqchi bo'lsak, so has Jasur bo'ladi. Ikki mana bu yerda Jasur bilan has ketadi, bilasiz. Yoki keling mana modal fe'llar bilan misol berib ko'ramiz. Aytaylik we could misol uchun we could nima deyishimiz mumkin? We could pass misol uchun pass the chemistry exam. Biz kimyo bo'yicha imtihonda ximiya bo'yicha o'ta oldik desak, ikkinchisi biz ham desa agar. So, demak mana modal fe'l o'zi keladi bu yerda. So could I misol uchun. Yoki so could we. Yoki so could my friends deyishingiz mumkin, farqi yo'q. Bu yerda faqat e'tibor beradigan narsa shundaki, buni hammasi ham degan ma'noni beradi. Misol uchun me также deydi yoki hop, endi demak bu yerda qaysi zamon bo'lsa, agar gap pozitivda bo'lsa, qaysi zamon bo'lsa, o'sha zamonni yordamchi fe'li qaytadi. Faqat pozitiv bo'lgani uchun so bo'ladi. Agar negativ bo'lsa, endi hozirni ham aytib o'taman. Mana ko'ryapsiz, mana yordamchi fe'l tushyapti. Qaysi egaga qarab I bo'lganicha have bo'ldi, Jasur bo'lganicha has bo'ldi, bilasiz. Endi ikkinchisi bor buni. Demak, 2. İkincisinde negatif. Demek hop, sentences. Negatif sentences için koydaki cevap veremiz. Koydaki demek cevap demek veremiz. Negatif bu seyinde bu biraz boş cevap olalım. Bana bu asosiy formüle istedik konuyla. Bu asosiy formüle soğanadı. Negatif bo'lsa agar, demak biz neither yoki neither deb o'qisangiz ham bo'ladi. Neither dan keyin o'sha pozitiv auxiliary. Demak, auxiliary and modal verbs keladi. Yo bunisi yo bunisi og'ir deb qo'yib, endi mas mayli. Yo bunisi yoki bunisi. Xo'p. Bu yerda ham xuddi shunaqa. Ya shuni uchib tashlagan bo'lar ekan, mana o'rishatmas ekan. Drop tashlab qo'yamiz. Yo'g'unisi yo'g'unisi bo'lishi kerak. Misol uchun modal verbsdan keyin demak, plus demak subject keladi bizda. Bu inkor gapda formasi, lekin xohlasangiz agar nazir o'rniga nor qo'llasangiz ham bo'ladi. Nazir o'rniga nor qo'llasangiz ham bo'ladi. Misol uchun keling, mana buni forma tarzida beramiz hozir. Xo'p. Forma tarzda beradigan bo'lsak, mana formamiz. Demak, agar gapimiz negativ bo'lsa agar, ya'ni can't yoki nima deb bo'lsa agar, neither yoki nor qo'llasak ham bo'ladi. Hech qanaqa muammo yo'q. Ikkalasidan birini bemalol qo'llashingiz mumkin bo'ladi. Keling, mana misol yozaylik. I haven't. Mana haven't inkor, to'g'rimi? I haven't finished my task yet. Haligacha demak vazifamni bajarib bo'lmadim deyapti. Bu demak dialog bo'lgandan keyin. Xo'p, endi e'tibor bering. Men ham deyish kerak. Yo neither yoki nor qo'llashingiz mumkin. Demak bu present perfect, to'g'rimi? O'sha uchun have tushadi va I bo'ladi mana. Agar misol uchun xo'p, nor mana nor ham qo'llab ko'ramiz. Nor has Jasur. Yoki Jasur ham deyishingiz mumkin. Demak bu yerda yonor yoki nazir qo'llasangiz bo'ladi. Demak, kelgan mana bu egaga qarab, siz mana bu yordamchi fe'lni tanlashingiz mumkin bo'ladi. Endi yoddan chiqaring, misol uchun inkor topuvchi gaplarimiz ko'p. Misol uchun mana bu yerda never, hop, nobody, no one misol uchun yoki aytaylik, keling mana nothing deyishimiz mumkin. Hardly deyishimiz mumkin. Ki scarcely deyishimiz mumkin. Mana bu so'zlarning hammasi yodingizda chiqib, bular inkor ma'nodagi so'zlar hisoblanadi. O'sha uchun ham agar mana shu so'zlar ishtirok etsa, demak bilingki, bu inkor neither yoki nor bilan qaytish kerak degan bo'ladi. Misol uchun keling, aytaylik, nobody came yoki nobody was present. Misol uchun in the class. Demak darsda hech kim qatnashmadi deyapti, to'g'rimi? Agar hech kim qatnashmadi degan bo'lsa agar, demak
biz ham demoqchi bo'lsangiz, neither demak, neither bitta voz turib, to'g'rimi? Demak, vozni neither was I bo'lishi mumkin. Agar xohlasangiz, misol uchun, neither were we deyishingiz mumkin. Çünkü we bilan we keladi, bilasiz. Demak, mana bu so'zlar inkor tortadi, yodingizdan chiqmas. Agar mana shu so'zlarni ro'yxatda ko'rib qolsangiz, neither nor, neither yoki nor bilan qaytaring. Qaytarsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Çünkü bular inkor ma'nodagi gaplar, ya'ni negative sentence'ga kiradi. Xo'p, endi bizda hozircha menimcha bu mana shu ekan, boshqa narsa yo'q bizda. Ha, keling, mayli, hartligi bitta misol yozib beray. Bitta misol yozib beray. I could hardly pass the exam deylik mana. Men zo'rg'a imtihondan o'tdimsa, ikkinchisi men ham demoqchi bo'lsa agar, neither could I. Neither could I bo'ladi mana. Chunki hardly degan narsa bu yerda inkor tortadi, yodingizda chiq. Men zo'rg'a imtihondan o'tdimsa, men ham degan ma'noda beriladi u narsa. Xo'p, shu bilan bu mavzumiz tugadi. Uncha qiyin mavzu emas, lekin juda ham foydali, chunki variantlarda bu narsalar ko'p uchrab turadi. E'tiboringiz uchun rahmat.